Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Bu yurtda allasiz tong otmas, sof oltin meroslar zanglamas. Chin san'at til millat tanlamas, chin san'at til millat tanlamas. Sahnalar gardini o'pganlar, san'atdan baxtini topganlar. Sahnalar gardini o'pganlar, san'atdan baxtini topganlar. Aylanar charxpalak yil zamon, o'ttilar ustozlar xush zabon. Aylanar charxpalak yil zamon, o'ttilar ustozlar xush zabon. Shogirdlar ko'ksida faxr shon. Qaysi ustozlarning roli juda ham katta sizning aylanib ketay. Mani o'zi baxti mana shu matluba bo'lib, mana shu Yunus Rajabiy nomli Milliy musiqa san'ati institutiga yetaklab kelganim o'sha ustozlarning duosi bo'ladi. Agar o'sha ustozlarimdan, hozir men nomlarini aytaman, duolarni olib, ulardan men agar shash maqomni o'rganmaganimda bu yoqda dars bera olmas edim va sizga o'xshagan asal qizlarimni, bolalarimni qalbiga kira ola olmas edim. Bu men uchun eng katta mukofot, eng katta baxt. O'zbekiston xalq hofizlari Orifxon Hotamov, Orif Alimaqsumov, Eson Lutfullayev, Berta Davidova, Komuna Ismoilova, Turg'un Alimatov, qaysi birini aytay? Ana ulardan keyin Abduhoshim aka Ismoilov mana rahbarlik qildilar. Qarib mana 52 yildan beri maqomni katta qozonida qaynab kelyapman bolajonim. Ana shu fursatdan foydalanib, mana shunchalik e'tibor qilgan mutasaddilarga, hammalariga, mana shu institut rahbarlariga, qolaversa sizlarga, shogirdlarimga, hammalaringizga samimiy tilaklarim sizlarga bo'lsin bolalarim. Baxtli bo'linglar, omadli bo'linglar. Sohasidagi maqom bilan shug'ullanib kelayotgan yoshlarga tavsiyalaringiz, sizni xalq artisti, ustozi sifatida ularga berayotgan ko'nikma deydimi, tavsiya deydimi, yordamlaringiz? Albatta, tavsiya nima uchun faqat kelib darsni o'tib ketish emas. Maqsadimiz, men o'zimni shunaqa, tabiatim shunaqa, o'zimni farzandimday ko'raman. Masalan, senga o'xshagan qizlarim keladi, bolalarim keladi. Ularga bir ona, chunki onalari bir qadam uzoqda-da. Ular har kuni bolalar o'rgangan, bolam mana buni yegin, mana buni yemagan. Mana bunaqa qadam bossang, bu yo'ldan ketsang yaxshi bo'lasan. Qo'limdan kelgancha mana shu farzandlarimga har kuni mana shu darg'alarni nom-banom aytaman. Keling shu fursatdan foydalanib bitta narsani aytib qo'yay. Mana shu institutimizning rektori Eldorjon Uralovich Shermanovga katta rahmat aytaman. Hech kimni xayoliga kelmagan ishni qildilar. Xonalarga ustozlarni, darg'alarni nomini berdilar. Bilasizmi, bu qancha tagida juda katta ma'no bor. Bu devorga osib qo'ygan bizning ustozlarimiz, mana shu darg'alarimiz, mana shu san'atimizni nima deydi, haligi ko'tar ustunlari. O'shalarni kirganda sizga o'xshagan yoshlar Orifxon Hotamov yoki Jo'raxon Sultonov desangiz, kim ular? Deb baribir tushunchasi kamroq bo'ladi. Biz o'shalarni hammasini yozib, mana hozir xonalarni tayyorlab bo'ldik. Shu darsga kelgan o'quvchilar bilasizmi, shundoq qarab turgani o'zida o'sha savolni beradi. Kim? Ha, falonchi. Ular nima asarlarni yozgan? Sensan sevarim, Qosh yo Semudiyen, axir bularni kim yozgan desangiz, qilib turishardi yoki Kuygay, Yunus Rajabiyning qo'shiqlari va hokazo boshqa maqomlar. O'sha shundoq borib o'qiydi-da, o'zida shundoq katta bir nima deydi, tushuncha paydo bo'ladi va mehr paydo bo'ladi. Bilasizmi, mana shu bizning anaqalarimiz, ko'magimiz farzandlarimizga shuki, ko'proq eshitinglar, darg'alarni ko'proq eshitinglar va ularni orqasidan qilgan ishlarini davom ettirsanglar, sizlar ham o'sha ko'zlagan nuqtalarga yetasizlar deb ularga biz dalda bo'lamiz bolajonim. Agar ozgina bo'lsa ham o'zimizni burchimizni bajo etsak, bu nima deydi? Haligi qilayotgan ishlarimiz bekorga ketmagan, o'rgangan qo'shiqlarimiz bekorga ketmagan deb o'ylayman. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Javoblar uchun. Ilohim dom sog' bo'ling. Bayram muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Sahnadan baxtini topganlar